Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Aka ukalar, yangi partiyalarimiz dahshatlaridan kelgan. Qurbonlikka boqib tayyorlayman degan aka ukalarimizga qo'chqorimiz zo'rlaridan bor mana, mashalloh. Bu qo'chqordan hammasi 100 bosh, 150 bosh bor. Kimga nechta kerak bo'lsa kelasizlar yo telefon qilasizlar, ishlarni bitiramiz. Aka ukalar, video syomkamiz, manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'idan bo'lyapti. Bugun hafta kuniga juma, hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin. 24 aprel 2026-yil. Aka ukalar, videoni qisqa qilamiz. Mana bunaqa tikka dumbadan boqaman degan, to'y sezonga tayyorlayman degan, qurbonlikka tayyorlayman degan aka ukalarimizga qo'chqorlar dodalari kelgan mana, aka ukalar. Ko'rishlaring mumkin. Akalar, buni qo'chqorni har qancha maqtaganimni asosiysi narxida. Boshida aytganimdek, videoni qisqa qilib, 2 minutlik video qilib, bularni lokatsiyasi yaqin odamlarga lokatsiya tashlab beramiz, kelib ko'rasizlar, tepasida baraka qilib olaverasizlar. Narxlari 6 million 500 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab Samarqandgacha доставка qilib beramiz. 6 million 500 ming, aka ukalar. Mana oyoqlariga, dumbalariga bitta e'tibor beringlar. Mana qo'chqorni qaranglar. Mashalloh. Mana tanlab olamiz degan aka ukalarimizga 100 million plyusi bor. O'zimiz chiqarib bersak 100 million deyman, 100 ming so'm plyusi bor, 100 ming so'm minusi bor. O'zimiz tanlab bersak 100 ming so'm o'tib beramiz. O'zlaring tanlab olsalar ham 100 ming so'm qo'shiladi. Kelasizlar aka, tanlab olib ham 5-4 ta olaman degan aka ukalarimizga оптом narxda ketaveradi. Mana. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, like bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb qo'ysalaring, mana shunaqa go'zal qo'chqorlar chiqarganimizda sizlarga birinchilardan bo'lib boradi inshaalloh. Mana aka ukalar, kanalni rivoji uchun bitta like bosib qo'ysalaring, like bosish tekin, sizlardan hech narsa ketmaydi. Kanalimiz rivojlanib qoladi. Hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar inshaalloh. Mana aka ukalar. Dorilaridan boqaman degan aka ukalarimizga. Akalar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Telefon qilaverasizlar inshaalloh. Xaridorlar ham kelishyapti уже mana. Sizlar ham bemalol kelib, mana boshqa sarig'idan boqaman degan aka ukalarimizga ham sariqlardan ham bor. Kesalaring, lokatsiyalaring yaqin bo'lsa, vodiydagi aka ukalarimizga barraqo'zlar ham bor. Vodiydagi aka ukalarimizga lokatsiyalar tashlab beramiz. Bemalol kelib, ko'rib, ustida baraka qilib olib ketaverasizlar, dastavkasini qilib beramiz. Barakasini qilasizlar, dastavkasini o'zimiz qilib beramiz. Mana arashan boqaman degan aka ukalarimizga bunaqa zotga arashanni ham go'zallaridan bor.